Sizlarga zo'r uy topib qo'ydim. Marg'ilon центр ga 4 kilometr. Bu tomonga yursangiz, mana shu yerdan shunday o'ngga yurasiz, Marg'ilon центр ga borasiz. Turgan joyimiz Bordonchi. 3 sotik joyimiz, ikkita uyi bor. Halol nasiya savdosiga oldindan 15 ming to'laysiz, 12 mingini 6 oy ichida to'layverasiz. Bitta xonaga beton quyilgan. U ro'parada hojatxonasi bor, tandiri bor, yozgi oshxonasi bor. Bu yerda ikkita uyimiz bor. Tayyor, remontdan chiqqan. Pechkalari bor. Hatto gaz yo'q, suv свет dan muammo yo'q. Натяжной потолок, eshik romlarini ham ko'ryapsizlar mana. Pul ekan, yetmay qolganga 6 oyga nasiya savdo qilib beraveramiz. Bunisi ikkinchi xonasi. Remontlari zo'r. Suv свет dan muammo yo'q. Pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqib olib kelib ko'rsatamiz. Ma'qul kelsa, shu 15 ming dollar bersalaring, kirib yashayverasizlar, 6 oyda qolganini berasizlar. Buyurib nasib bo'lsin olgan odamga. Oshxomiy Baraka Villas Group islomiy moliya asosi ustiga qurilgan.